Mashinalar bor, jonga tegdi bor. Hammasiga mana birinchi sababchi, mana aybdor, boshlab berdi, пешком yurishni. Yana bittasi kelyapti. Hammasi Toshkentga qarab jo'naydi. Tashqari Amerikaga qarab jo'naydi. Rahkida. Polvon qanday? Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Ha, qayerga ketasan? Toshkentga aka. Nima qilasan Toshkentga? Ha, endi shu rizqimni terib yuribmiz ishlarim. Qayerga borasan hozir? Toshkentga Xalqlar do'stligi san'at saroyini oldida joyimiz bor o'zimizda. San'at saroyini oldiga yig'iladigan joyimiz bor hammamizni. Sana hamma u kuni bittasi eshak bilan shu yoqqa ketdi. San'at saroyini oldiga. Hamma eshakka yig'ildi. Ana eshakda boradigan boradida, o'sha eshakni san'at saroyini oldiga baylaydi, sen kutib o'tiradi, shunday. Sen ham borasan, hamma o'sha yoqqa to'yda bo'lasan. Manoni ko'chada ko'rganlar pul ovqat berib o'tirmanglar. Soni ko'payib ketyapti hozir. Bu uzoq yo'lga ketyapti. Eshon bosi bir bunday duo qilib yuboring buni bir endi. Eng yomon kuning shunday bo'lsa, amin Alloh. Eson yetib bor. Yaxshi, nima deymiz endi? Yig'il, yig'il, orqangga ham bittasi ketasiz. Seni ko'ryapti ketayotgan. Orqangga shoshma, qayerga ketasan? Buni Eshon bosi bitta kalla palla qizdirib, bu yo'llar sovuq qish kuni. Kallang qizsa balbon. Kallang qizsa. Kallang qizma. Давай. Mana oyarchi. Bu ichib qo'ydi ko'p, bu ichib qo'ydi ko'p. Yana bitta ol. Bu erkakchiki jip bo'ladi. Oldik, oldik. Oldik, zaksi ham qilmas ekan bu yerda, oldik. Ha, qoqchi? Palvon, молодец. Ha, молодец. Yana bitta ol. O, valla. Ana endi borsang bo'ladi, palvon. Ana endi borsang bo'ladi. Hayt, молодец. Bos endi gazini bos. Bittasidan qutuldik. Qolganlaridan ham qutulsak, soni kamayadi.